Xavf-xatar xabarsiz keladi. Kutilmaganda arzimagan e'tiborsizlik kishini mudhish oqibatlarga ro'baro' qilishi mumkin. Buxoro viloyati hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan A380 G'uzor Buxoro Nukus Beno avtomobil yo'lining 240-kilometrida yana bir ko'ngilsiz holat qayd etildi. Nexia 3 avtomashinasi haydovchisi qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Damas rusumli transport vositasi bilan o'zaro to'qnashishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Buning oqibatida Damas rusumli avtomashinaning 2 nafar yo'lovchilari og'ir tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur hodisa mutaxassislar ishtirokida voqea sodir bo'lgan joyning o'zida barcha korxona tashkilotlarida va uzoq masofaga qatnovchi haydovchilar bilan muhokama qilinib, kelgusida bu kabi holatlarni takrorlamaslik choralari ko'rildi. Xususan, magistral yo'llarda avtohalokatlarning katta miqdori haydovchilarning mashinada uxlab qolishi tufayli ro'y berishi, charchoq sezgan avtomashina egalari ko'p hollarda dam olishga qo'nq qilmayotgani inobatga olinib, uzoq masofaga qatnovchi haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan A380 avtomobil yo'lining bir necha kilometrlarida haydovchilar uchun qisqa muddatli dam olish joylari tashkil etilib, ushbu joylarda yo'l patrul xizmati xodimlarining 5 ta mobil ekipajlarining tun-u kun xizmat olib borishlari ta'minlandi. Shuningdek, xodimlar tomonidan har bir avtotransport vositalari uzoq masofaga qatnovchi avtobus haydovchilari birma-bir to'xtatilib, ularga charchoqni yenguvchi foydali maslahatlar berilib borilmoqda. Ushbu avtomobil yo'lining 315-kilometrdan 440-kilometrgacha bo'lgan masofada yo'l yoqasi bo'ylab o'rnatilgan yo'naltiruvchi ustunchalarning har biriga nur qaytaruvchi vositalar, avtopatrul maketlari va ko'k qizil rangda yonib o'chuvchi mayoqchalar o'rnatilgan bo'lib, bu ham bo'lsa, o'z navbatda haydovchilarga harakatlanish davomida hushyorligini yanada oshirmoqda. Ushbu hududda nazorat tadbirlari yanada kuchaytirildi. Tezlikni nazorat qiluvchi 2 ta onlayn ishlovchi ko'chma foto radarlar o'rnatildi.